assalomu alaykum bugun o'n uchinchi yanvar asaka tumanida sessiya bo'lib o'tdi sessiyaga borib qatnashdim ko'rib endi to'g'risi qandaydir men uchun juda tushunarsiz holat bo'ldi e, ikkita nomzod qo'yishdi e, ikkita nomzoddan bittasini saylab tayinlab kotibiyat mudiri lavozimiga e, tayinlashdimi saylashdimi bilmayman nima desam qanday to'g'ri bo'ladi endi men uchun tushunarsiz bo'lgan holat shu bo'ldiki ikkala nomzoddan bittasini to'g'risi umuman tanimayman kim qanaqa nima endi birinchi marta ko'rib turishim bitta bittatta qilgan ishini ham bilganim yo'q lekin bittasini taniyman haqiqatdan ham yuragida o'ti bor harakat qilayotgan ishlayotgan deputat yosh o'zi endi yosh bo'lib qanaqa yoshi shu o'ttiz ikki o'ttiz uchlar atrofida harakatchang bola edi ya'ni xalq uchun asakaliklar uchun nimadir qilaman boshqa qilaman deb harakat qilib oyog'ini tagidan o't chaqnab yurgan bir, bir deputat edi de. shu deputatni qo'ymasdan narigi odamni qo'ydida lekin shu deputatlar qandaydir haligi tushunarsiz deputatlarni o'zlari nomzodini bergan edi bu bolani mana shu bola ishlaydi harakat qilyapti ishlayapti deb o'zlari nomzodini bergan edi oxirgi kunga kelib turib ikkinchi nomzod qo'shilib qolyaptida ikkinchi nomzodni saylanib ketyapti keyin u deputatlardan so'ralsa siz bunaqa fikrda dedinizu nimaga fikringiz almashib qoldi desa men kitob o'qib o'tirgandim men bilmay qolibman tushun e to'xta sen sessiyada o'tiribsan nimaga qo'l ko'tarayotganingni nahotki o'zing tushunmasang bilmasang bu bir ho'p mayli uni hamqo' chetga surib turaylikda keyin qobil qosimovich degan bir yoshi adashmasam yetmishlarda bo'lsa kerak bir deputatimiz bor endi bu Uh, inson haqida men qandaydir bilmayman hali juda ijobiy fikrda edim man deyolmayman lekin bugun umuman uh, bu odamga nisbatan fikrim o'zgardi endi uh, yoshi katta deydi boshqa deydi tajriba to'g'risida gapirishdi endi tajriba deydigan bo'lsak menimcha birinchidan u narigi yutgan nomzod bilan uh, uh, ikkala nomzoddan nari yutganni tajribasi ancha menimcha yo'qroq edi shekilli endi yana bilmadim vaqt ko'rsatadi buni Uh, ikkinchidan uh, endi yoshi katta deb turib a prezidentni o'zini siyosati bo'lsa bu yoshlarni qo'yayotgan bo'lsa uh, bu qanaqa nima bo'ldi hozir umuman tushunarsiz holatda uh, endi ho'p u odamni qo'ydi qo'yishdi işte, keyin o'sha shu qobil qosimovichga men savol berdim mana siz qo'l ko'tardingiz dedim shu odamni uh, tayinlanishi haqida qo'l ko'tardingiz boshqa qildiz endi sizda asos bo'lganmi dedim bu odam tayonlanishi uchun dedim mana asakaliklar ko'pchilik biladi biz bilamiz dedim mana shu ishlayotgan harakatchang mana shu bola bo'ladigan bo'lsa asakada qandaydir bir o'zgarish bo'lishi mumkin muammolar bilan ishlaydi harakat qiladi deb turib biz mana shu odamga ishonib turib mana shu odamni bo'ladi deb turib umidvor bo'lib turgandik dedim lekin sizlar hech kim tanimagan odamni qo'ydinglar dedim o, men to'g'risi eshitmadim hech qanaqa biron bir e, asaka uchun qandaydir bir ijobiy ish qilganini bittaam muammoni yechganini ko'rmadim bilmadim dedim men bilmagan bo'lsam dedim siz bilgandirsiz shu narsani qo'l ko'tarib tayinladingiz shu narsa shu şun odamni qo'l ko'tardinglaru dedim, dedim. menga tushuntirib bering nima ish qildi asaka uchun desam dedilarni gapini topolmay qoldi endi anaqa edi manaqa edi vaqt ko'rsatadi bir narsa umuman boshqa narsalarni gapiryapti endi bilmayman endi qanaqa u deputatlardan to'g'risi men bilardim deputatlardi xayolimda halinaqa bir qo'rqoq yo bir narsa bir mustaqil fikrga ega emas deb nima qilardim lekin bu darajada bu menimcha endi bilmayman nima deb izoh izohlashga bir so, so'z ham yo'qda bu bugungi deputatlarni qilgan ishini izohlashga so'z ham yo'q endi deputat bo'ldingmi seni birov majbur, majburlab turib deputat bo'lasan deb turib o'tkazmagan ho'p sen masalan o'zingni ixtiyoring bilan senga odamlar ovoz bermagandir boshqa qilmagandir balki qandaydir случайно bu yoqqa kelib qolgandirsan lekin deputatman deb yuribsanu xalqni ichida seni qandaydir bir majburiyatlaring boru masalan xalqni muammolari bilan ishlashing kerak xalqni ichiga kirishing kerak xalqni ichiga kirmasin xalq bilan ishlamasin nia nima qilib yuribsan deputatlik qilib savolga masalan deputat bo'lsang o'zingga o'zing mana shu savolni ber xalq uchun nima qildim mana shu mandatga mana shu deputatlik значhogiga mana shu deputatlik guvohnomangga masalan sen loyiqmisan yo'qmi shu narsani bunday o'qib turib hurmatli deputatlar shu narsalarni bunday o'ylab turib bir mulohaza qilib o'zinglarga o'zinglar sal nima qilinglar ham bo'lsa kechmas sal uyg'oninglar prezident ham gapiryapti hamma gapiryapti bu narsani xalqni ichiga kiringlar deb hokimlar kerak biz prokurorlar hammasini yurishibdi endi xo'ja ko'rsinga yuramiz boshqaga yuramiz sizlar ham kiringlarda muammolarni ko'tarib chiqib turib masalan xal xalq bilan yuringlar ishlanglar bo'ldi endi shuncha uxladinglar boshqa qildinglar sal majburiyatni sezadigan vaqt ham keldi menimcha rahmat e'tiboringlar uchun